Qoshing qora, qoshing qora, ko'zlaring qora. Yulduzisan qaysi osmonni? Eslolmasang o'zim eslatay. Bolasisan O'zbekistonni. Yaxshilik qil, yaxshilik qil, yurtingni yashnat. Qo'ldan berma shunday imkonni. Sen hech kimdan kam emassan, bil bolasan O'zbekistonni. Avvalambor assalomu alaykumlar, Yuqori Chirchiq tumanini aziz insonlari, hormanglar endi. Qarsak chalgan qo'linglar hech qachon dard ko'rmasin. Kelayotgan bahoriy bayramlar hammamizga muborak bo'lsin. Barcha dublyaj ustalari nomidan, teatr, kino aktyorlari nomidan bugun bir chiroyli kunda bayram arafasida o'tirgan azizlarni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Topgan gul, topmagan bir bog' piyoz. Ijozat bersanglar o'zim ovoz bergan filmlardan birortasini aytib bersam. O'g'lim, o'g'lim, bolajonim Simba, sen qirolsan. Nima bo'lganda ham sen meni zurriyodimsan, bolajonim, atrofga boq. Quyosh nuri tushib turgan barcha yerlar biznikidir. Vaqti kelib sen shu yerlarga qirol bo'lasan yoki hokim bo'lasan. Yo, otajon, menga qirollik moli dunyo kerak emas. Menga har safar mana shu Yuqori Chirchiq tumanida chiroyli bayramlar, tadbirlar bo'lsa, bizni tez-tez chaqirib turishsa bas, boshqa hech narsa kerak emas. Qarsaklar o'zinglar. Rahmat.